Vashingtonda yodgorlik ko'p. Ularning aksariyati vatan uchun jon fido qilganlarga bag'ishlanadi. Yaqinda ular qatoriga yana bittasi qo'shildi. Bunisi urushlardan majruh bo'lib qaytgan amerikaliklarga ataladi. Bu nogiron harbiylarni sharaflovchi ilk yodgorlikdir. 1 gektar yerda joylashgan xotira maydoni shahar markazida, Kapitoliyga yaqin joylashgan. Yodgorlik 5 qirrali yulduz shaklidagi favvora bo'lib, AQSh qurolli kuchlarining 5 qo'shin turini ifoda etadi. Oynali panellar esa nogironlarning nozikligi ramzidir. Ron Hope 1969-yili Vietnamdagi urushda bir qo'lidan ayrilgan. U hozirda nogiron amerikalik faxriylar jamg'armasini boshqaradi. Menimcha yodgorlikka nafaqat nogiron faxriylar, balki ularning oilalari, yaqinlari, g'amxo'rlari, avlodlari ham kelib, bu mamlakat tinchligi va ozodligi qanchalik qimmatga tushganini ko'rishadi. Xo'p, AQShda yashayotgan ana shunday 4 million faxridan biri. Yodgorlik devorlarida vatan uchun qilgan fidoyiliklarini kuylovchi satrlar bitilgan. Uning oynali qismiga esa yarador faxrilarning qiyofalari tushirilgan. Xo'pning aytishicha, bu insonlarning aksariyati uchun hayot kurashga aylangan, ayrimlar esa jamiyat e'tiboridan chetda qolganidan xafa. Ba'zida amerikaliklar nogiron faxrilar muammolarini qanday hal etishni, qanday muomala qilishni bilmagani uchun o'zlarini ulardan olib qochadi. Bu esa jismoniy yaradan ham og'irroq botadi. Yodgorlikning o'rnatilishida saxovat pesha Louis Popning hissasi katta. U salkam 20 yil oldin reabilitatsiya markazida askarlar bilan uchrashib shunga ahd qilgan edi. Pop tashabbusi bilan tashkil etilgan jamg'arma 80 million dollardan ko'p pul to'plashga muvaffaq bo'ldi. Shundan 10 million dollari uning shaxsiy puli. Nogiron faxriylarning fidoyiliklari haqida amerikaliklarni xabardor qilmoqchimiz. Bu insonlar alohida hurmatga sazovor. Memorial bu yerga kelgan insonlarni hayot, umid, tinchlik, jismonan zaif bu odamlar va ularning oila a'zolari haqida o'ylantiradi deb umid qilaman, deydi u. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.